Assalomu alaykum, Shoh Mebel Uz obunachilari. Турецкий modellarimizdan tayyor bo'lgan ugolovlarimiz. Razmerlarimiz 2,5 metrga 3,5 metrli 4 bo'lakli bo'ladi. Uyni burchagini tanlamaydi. Расцветка larimiz молочный va серый ranglarida bor. Buni qulayliklari: полный спинка larimiz orqaga suriladi, спальный holatda foydalansa bo'ladi. Bularni ham полный orqalariga suriladi va qo'llari pastga tushadi. Video davomida to'liq обзор larini ko'ramiz. Narxi videomiz oxirida. Ushbu modelimizdan обзор larimizni boshlaymiz. Ko'rishinglar mumkin. O'ta oson orqaga suriladi. Полный спинка larimiz orqaga suriladi. Dekorlarimiz, dekorlariga ham e'tibor beramiz. Oyoqlari натуральный yong'oqda. Ichlari 100% сосна. Bunimizni ichlari сосна va листвяк yog'ochda bo'lgan. Yog'ochlari ham 10 santimetrga 3 santimetrli yog'ochda bo'lgan va сосна da bo'lgan. Porolonlari ikki og'zida ham 22 плотность российский porolonda bo'ladi. Narxi 8 million so'm sotilgan уголок imiz. Agar mana shu videodan qo'ng'iroq qilsanglar, ushbu modelimizni 7 million so'mga vodiy bo'ylab доставка va o'rnatib berish mutlaqo bepul bo'ladi. Ekran pastida telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumotni olsanglar bo'ladi.